Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Diqqat, xushxabar! Rossiya shaharlarida Urganchga aviaqatnovlar yo'lga qo'yiladi. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Red Wings aviakompaniyasi 3-apreldan Samara va Urganch, 14-apreldan esa Yekaterinburg va Urganch o'rtasida parvozlarni amalga oshirishni boshlaydi. Parvozlar haftada bir marta amalga oshiriladi. Samara Urganch juma kunlari, Urganch Samara shanba kunlari, Yekaterinburg Urganch Yekaterinburg seshanba kunlari. Chiptalar narxi 7,8 ming rubldan boshlanadi. Manba: Migrant Mobil. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Migrantlar kutgan kun keldi. Tojikistonlik migrantlar uchun yaxshi xabar. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Endi ular Rossiyaga ishlashga kelishdan oldin o'z vatanida tibbiy ko'rikdan o'tishi mumkin. Tojikiston bergan tibbiy ma'lumotnomalarni patent olishda taqdim etish mumkin. Rossiya bu hujjatlarni tan oladi. Rossiya va Tojikiston o'rtasidagi tegishli bitim ratifikatsiya qilindi. Manba: Migrant Mobil. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Diqqat, endi migrantlarga ehtiyoj keskin oshadimi? Rossiyaga 2030-yilga kelib ko'proq migrant kerak bo'ladi. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Rossiya iqtisodiyoti kelgusi yillarda jiddiy ishchi kuchi tanqisligiga duch keladi. Prognozlar shuni ko'rsatadiki, 2030-yilga kelib taxminan 11 million yangi ishchini jalb qilish, shuningdek, mehnat bozorini tark etayotgan 12 milliondan ortiq rossiyaliklarning o'rniga odam topish kerak bo'ladi, deb xabar beradi Prime Press. Ushbu muammoni hal qilish uchun chet eldan kadrlar qidirish kuchaytirildi. Asosiy e'tibor Janubiy Osiyo mamlakatlari va qo'shni davlatlarga qaratilgan. Manbalarga ko'ra, Hindiston, Shri-Lanka, Bangladesh, Turkmaniston va boshqa bir qator mamlakatlardan ishchi kuchini jalb qilish bo'yicha muzokaralar allaqachon olib borilmoqda. Bu holat yangilik emas. Bugungi kunda minglab xorijiy ishchilar Rossiya iqtisodiyotining asosiy tarmoqlarida ish bilan ta'minlangan. Janubiy Osiyo, Shimoliy Koreya va Xitoydan kelgan migrantlar qurilish sanoatida, restoran biznesida va xizmat ko'rsatish sohalarida ishlaydi. Migratsiya bo'yicha mutaxassislarning ta'kidlashicha, ishchi kuchi yetishmasligi bir nechta omillar tufayli yuzaga keladi. Bularga mehnatga layoqatli aholining kamayishi, ishchi kuchining qarishi va ba'zi ishchilarning boshqa sohalarga yoki mamlakatlarga ko'chib ketishi kiradi. Bu yetishmovchilik ayniqsa qurilish, transport, ishlab chiqarish, qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish sohalarida keskin seziladi. Shu bilan birga ishchilarga ehtiyoj ortib borishi bilan migrantlarning o'zlariga qo'yiladigan talablar ortib bormoqda. Hujjatlar, tibbiy ko'riklar va yashash qoidalariga rioya qilish kuchaytirilmoqda. Bir qator mintaqalar ayrim sohalarda ishlaydigan chet elliklarga cheklov joriy qilmoqda. Bu mamlakatlarga ishchilar kerak degan ma'noni anglatadi. Ammo hujjatlar va tekshiruvlar yanada qattiqlashmoqda. Migrantlarning o'zlari uchun bu ikki tomonlama zarbani anglatadi. Bir tomondan ishchi kuchiga talab oshadi. Bu esa ba'zi sohalarda ish topishni osonlashtiradi. Boshqa tomondan hujjatlar, patentlar yoki tibbiy ma'lumotnomalar bilan bog'liq muammolar tufayli ishdan bo'shatish xavfi ortadi. Shuning uchun Rossiyaga ishlashni rejalashtirayotganlar uchun barcha hujjatlarni oldindan tayyorlash, rasman ishlash va patent hamda boshqa hujjatlarni yangilash sanalarini kuzatib borish muhimdir. Shu tariqa 2030-yilga kelib Rossiyada mehnat migrantlarining roli yanada sezilarli bo'lishi mumkin, ammo ularga qo'yiladigan talablar ham avvalgidan yuqori bo'ladi. Manba: Migrant.uz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Diqqat, noxush xabar. Sankt-Peterburgdagi qurilishda reyd. Migrantlarga endi nima bo'ladi? Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Sankt-Peterburgdagi Aleksandr Blok ko'chasida Matisov oroli joylashgan elita turar joy majmuasi qurilish maydonchasida migrant ishchilarning hujjatlari tekshirildi. Reydda politsiya va Rosgvardiya xodimlari ishtirok etdi. Ishchilar yashaydigan vagonlar va shaxsiy buyumlari uskovich itlar yordamida tekshirilgan. Jami bo'lib taxminan 60 nafar chet ellik ishchining hujjatlari tekshirildi. Reyd davomida qurilish asboblarini saqlash uchun ishlatiladigan konteynerga yashirinishga uringan 3 nafar hujjatsiz migrant topilgan. Yana bir ishchi hujjatlarni ko'rsatishdan bosh tortgan va politsiya xodimlarini telefonida suratga olishga uringan. U qonuniy talablarga bo'ysunmagani uchun hibsga olinib, politsiya bo'limiga olib ketilgan. Reydda 10 dan ortiq odam qonuniy asoslarsiz ishlayotgani aniqlangan. Ularga protokollar yozilib, hozir Rossiyadan deportatsiya qilish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Manba: Migrant.uz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Diqqat, tezkor xabar. Rossiya arzonroq ishchi kuchini qidirmoqda. Videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring, bu haqda to'liq bilib olasiz. Rossiyada tobora ko'proq ish beruvchilar MDHdan kelgan an'anaviy migrant ishchi kuchidan voz kechib, Janubiy va Janubiy-Sharqiy Osiyodan ishchilarni yollashni boshlamoqda. Bular qatoriga Hindiston, Bangladesh va Xitoy fuqarolari kiradi. Bu o'zgarishning asosiy sababi puldir. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'izistondan kelgan migrantlar so'nggi yillarda yuqori maosh talab qila boshlagan. Ular tobora ko'proq oyiga $1000 va undan yuqori daromad so'rashmoqda. Ko'pgina kompaniyalar, ayniqsa qurilish, logistika, qishloq xo'jaligi va tozalash sohalarida bunday xarajatlar juda katta bo'lib bormoqda. Shu bilan birga, Osiyo mamlakatlaridan kelgan ishchilar kamroq, taxminan oyiga $700-800 dollarga ishlashga tayyor. Bu biznes uchun sezilarli tejashni anglatadi. Shuning uchun ish beruvchilar tobora ko'proq Osiyoga qarab, xarajatlarni kamaytirish va foydani saqlab qolishga harakat qilmoqda. Biroq bir ishchini boshqasi bilan almashtirish ham yangi muammolarni keltirib chiqaradi. Osiyodan kelgan ko'plab ishchilar rus tilini kam biladi yoki umuman bilmaydi. Bu esa ish beruvchilarni tarjimonlar va o'qishga vaqt hamda pul sarflashga majbur qiladi. Hujjatlarni rasmiylashtirish, uy-joy bilan ta'minlash va kundalik hayotni tashkil qilishda qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Bundan tashqari, bu ishchilarning ishga, intizomga va xavfsizlikka yondashuvi odatiy yondashuvdan farq qilishi mumkin. Mutaxassislarning fikricha, bu odatiy bozor reaksiyasi. Ishchi kuchi narxi oshganda biznes arzonroq muqobilini qidiradi. Ularning fikricha, kelgusi yillarda kompaniyalar tobora ko'proq aralash jamoalarni tashkil qiladi va turli mamlakatlardan kelgan migrantlarni ish bilan ta'minlaydi. Migrantlar uchun bu raqobatning kuchayishini anglatadi. Ish o'rinlari kamayib bormoqda va talablar qattiqlashmoqda. Ish beruvchilar tobora pastroq ish haqiga ishlovchi va yangi sharoitlarga tezroq moslashishga tayyor bo'lganlarni tanlamoqda. Manba: Migrant.uz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni layk bilan baholaysiz degan umiddamiz.